zominda qishloqda turib 700 yuz kilometr hozir qozog'istonga o'tgan joyga bizni sentyabrni o'ninchidan yigirma sakkizinchi dekabrga olib borib tashar edi shu bilan bir oy dalani yurardik bir yilda to'rt oy paxtada bir oy chopig'da yigirma kun pillada tamom besh oy yo'q bir yilda besh oy bo'lmagandan keyin nima sifat bo'ladi qani angliz tili qani nemis tili qani boshqa tillar qani matematika qani fizika Ha, uni hamma unutib yubordi xuddiki bu o'zi qirq yil shunday bo'lgandek bor yo'g'i besh yil mana muallim sinfda bo'lyapti shifokor o'zini shifoxonasida bo'lyapti eng zo'r mualim kim edi paxtada yaxshi bolalarni qiynagan soat beshda bizni turg'izib qorong'ida paxta teradigan domlaga orden berardi u paxta kimga kerak u paxta kimga manfaat olib keldi u paxta millatimizga manfaat olib kelgani yo'q balo azob olib keldi yuz yilgi tizimni ikki yilda olib tashladik og'ir edi bu lekin shu qarorni qildik bo'lar ekanku hozir